Qizlar, o'zi mana shunaqa живой qiladigan videolarim yaxshimi, ko'rasizlarmi, yoqadimi, нормальный mi yoki faqat rasm, video tashlaylikmi? Bunaqa dumaloqchalarni ko'rasizlarmi? Shunday qilganim yaxshida. Masalan, живой обзор ligi 100 talik bilinadi bu narsada. Buni qaranglar, 204 modelimiz. Bu krossovkalar bu chet elda уже xitga aylangan krossovkalarda. Biza сразу chet elda birinchi chiqqanlarni сразу olib keltiramiz. Ko'pchilik tushunmaydi, bu qanaqa model deydida. Keyin уже kirib kelib, общак bo'lib ketgandan keyin odamlar tushunib yetadi. Yo'q, qizlar, bular вообще eng интересный, endi endi chiqayotgan modellar. Endi ko'pchilik tanyapti bu modellarni. Вообще zo'r, yengil, удобный, натуральный замш, натуральный кожа. Natural demasam ham bilaveringlar, bizada hammasi natural. 530 New Balance, bu 204 New Balance.